avtoservislarda agar setевой qilsa, bu juda ham hozirgi kunda aktual hisoblanadi. O'zbekiston sharoiti, chunki O'zbekistonda man hali bironta ham bir brend asosida aktual bo'lgan va butun O'zbekistonni qamrab olgan bironta brend ko'rmaganman. Hammasi bitta ikkita tochkasi bo'lishi mumkin. I kichkina kichkina kompaniyalar sifatida shakllangan. Agarda bu sohada biron bir brend qilib va boshqa bozorga o'xshab katta setlar qiladigan bo'lsa, buni bozori bor, kelajagi bor. Bu bemalol amalga oshirsa bo'ladi. Sababi avtoservislarda hozirgi kunda ko'p bizneslar offlaynni onlaynga ko'chyapti. Lekin bu soha yo'nalishida onlaynga ko'chib ketish ehtimoli juda ham past. Nimaga deganda, albatta avtomobillar buzilganda, uni zapchaslarini, uni servis qilish uchun, uni tuzatish uchun onlayndan zakaz qilib qilib bo'lmaydi degan soha hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan bu sohada set qilishlik juda ham katta hozirgi kunda aktual mavzu va buni kelajagi ham bor.